Yaxshi, zapisni yoqdim. 2026-yil variant testi. Demak, 16-variantga yetib keldik va nihoyat 16-variantdan 20gacha bo'lgan holat hozir tahlil qilinadi. Demak, mavzular hammasi o'tilgan, почти bitta yarimta agar chiqmasa. I have never seen as such degan narsa bo'lmaydi, umuman hech narsa qo'yilmaydi. Such degan, suchdan avval hech qachon artikel kelmaydi. Qoida qilib o'zingizga yozib qo'ying. Suchdan avval artikel yokida bo'ldi, artikel o'zini o'zing oldinga kelmaydi. Suchdan keyin keladi yokida n. Xo'p, ikkinchi, he was sent to committing fraud. Fraud degani nima? Firibgarlik, tovlamachilik. Demak, u o'sha firibgarlik qilganligi uchun nimaga yo'llatildi? Prison, qamoqxonaga qilindi, jo'natilindi deyapti. Xo'p, aniq artikelmi, noaniq artikel olamizmi? Qamoqxona aniq. Tushunmadim. Qamoqxona aniq ustoz, o'zi bitta turma bo'ladi-da. The prison. Artikel ishlatilmaydi-yu ustoz. Xo'p, demak, variant a prison yokida the prisonmi? The bo'lsa kerak. Nega the? Qamoqxona ustoz hamma davlatda bo'ladi. Ammo aniqligi aniq, qamoqxonani aniq-ku. Ustoz, lekin o'sha qamoqxona, hospital, school, church mashinaga o'xshagan o'sha uzun ma'nosini ifodalab keladiganlardan oldin hech qanaqa artikel ishlatilmasmidi? Ana go to schoolmi, go to the schoolmi? Go to school. School. Demak, university, school, umuman olib qaraydigan bo'lsak, bularga artikel kelmaydi. Prison ham shularni qatorida. Artikel kelmaydi, the javob bo'ladi. If he would succeed deyapti. Walk bo'ladimi? He would succeed. Type nechi? Two. Third condition. Type 2. Yaxshi. The teacher demanded that the work be submitted is submitted on time. Talab qildi degandan keyin nima bo'ladi? Be submitted bo'lmaydi. Be submitted variant bo'ladi. Xo'p, no matter how hard it they continued. Had been yokida was. Qaysi biri bo'ladi? No matter ham bu inversiya. Bitta inversiya kelyapti. No matter. Nima taht bo'ladi? No matter. Demak, to'g'ri javob B variant bo'ladi. Ikkilamang, bu tarafi past simple bo'lyapti-yu. The conference hall, which has recently been renovated to accommodate a larger audience, is now open everyone interested in attending the event. Open for everyone yoki to everyone? Cho'l bo'lmaydimi ustoz? Predloklar mavzusi. Open for nima? Open to bo'ladi. Yaxshi. Qarang, open to be bilan kelgan paytda mana to be open bo'lyapti, to be open to somebody yoki something nimagadir yoki kim uchundir ochiq bo'ladi. Tushundingizmi? Forlar kelmaydi.
with'lar kelmaydi, by'lar kelmaydi. Had it not rained, we bu taraf would have gone out. Would have gone out. C variant. It's high time keldi. We nima oladik dedik high time'dan keyin? We made a decision. Esda qolibdi. Kecha o'tganimiz, bu ham yangi. Boya nima yangi dedim? O'sha generative infinitive shunisi kelyapti. High time, about time ham bor. The more, faqat about time tezligi yo'q. The more you walk, the better results you get. Objective to'dan keyin boya nima keldi? ing, being. Barely when it started raining. Had we arrived. The professor, who has been working on highly complex research project for several months, currently preparing lecture for an international conference. Demak, bu yerda nima bo'ladi? Qarang, professor, ya'ni yuqori murakkab izlanish loyihasi ustida ishlayotgan professor, ya'ni bir necha oylardan beri ishlayotgan professor. Professorga tegishli bu yerda hozir mana bu narsa. Is bo'ladimi ustoz? Is, bu yerda faqat is to'g'ri kelar ekan xolos. Xo'p, insisted despite an objections and the urgency of the situation that the promises immediately that he left living. Insist that bo'lgandan keyin bu taraf nima bo'ladi? Leave bo'ladi. Leave-mi yoki leaves-mi? Leave. Nima uchun leave? Mana shu yerda nimani ko'rishimiz kerak? Insistdan keyin kelgan joyda. Should ko'rishimiz kerakmi? Talab qildi, kerakligini talab qildi. He should leave the promises immediately. To'g'rimi? Yo, uni ko'rmaymizmi? O'zi insist thatdan keyin ega va base form keladi. Qoidalar bir-biriga aralashtirib olmaylik. Hardly ever such a breathtaking combination of natural beauty and architectural harmony in a single location. Demak, I see, have I seen, I see, I have so. I have so bo'lmaydi. Bitta ever have I seen. What is? Inversiya bo'lgan ustoz. Hardly ever kelgancha inversiya. Xo'p, she spoke as if he o'tgan zamondagi ekan. Speaks deyapti, spoke deyapti. Mana shunga qarab olasiz. Bu taraf esa bu taraf had dan bo'ladi. S javob. Pass bo'lyapti-da, bu as if the pass kelyapti. Xo'p, by next year we will have finished the work. C variant. Not until yesterday the news. Did I hear? Hear. Did I hear? She prefers at home. Preferdan keyin nima keladi? I prefer. To fe'l biri kelishi kerak yoki-da ing kelishi kerak? Bu yerda ing kelyapti ekan. To staying bo'lmaydi-da. He is capable ofmi? Sewing. Capable of bo'ladi. Capable. Xo'p, the book is worth. Kecha keldi mana shu qoidam. Kecha kuni keladi worth. Nima bo'ladi? Gerund bo'ladi. Testda o'zingiz o'rgangan narsa kelsa maza qilib olasiz-da. Xo'p, 17. They are planning to climb Mountain Everest next summer. Everest bo'lgandan keyin nima olamiz bu yerga? The article. The olamiz. Xo'p. The more you practice, the better. The olinadi. A variant. Mana shunday holatda ham ikkita taraf tashlab ham keladi. Not only him, but also I helped. Demak, had I advised that. A variant. Hozir bo'lyapti. He looked as if he o'tgan zamonda bo'lyapti. Looked as if he had been tired. The variant bo'lyapti. It's important that she know bo'ladi. The truth.
Qoidalar oddiy. Hardly ever such dedication. Have I Demek, seen? Have I aha, seen? have I seen. Yaxshi, I would rather she now bo'lsa, I would rather she Coming. nega coming? I would rather somebody kelsa, struktura esingizdan chiqib qoldimi? Simple. Keyin-ku so'z. Keyin. Past simple. Would rather holatida biror narsani xohlayman degandan keyin qaysi javob, qaysi struktura to'g'ri keladi? B javob bo'lsin. Demak, now degandan keyin bu taraf fe'l ikki keladi keyin. Only then the truth. Keyin. Did I understand? Hope by the time we arrived, they finished it. They had finished it. There is no point in arguing. Bitta indan keyin ing olinadi. Predlogdan keyin fe'l ing oladi. B variant. He insists on going. Him, his, himself, he. Olingchi qani qaysi biri bo'ladi? Ovozim boryaptimi? Shohrux, eshityapsizmi meni? Ovoz uzilyapti, to'xtab turinglar hozir. Ovoz boryaptimi? Ha, kelyapti. Qaysi bo'ladi? Shohrux. Xo'p. Qaysi bo'ladi? Insisted on himmi yoki himselfmi? Xo'sh. Him. Yaxshi, him javob bo'ladi. She prevented him from going. Huh? Xo'p. No sooner than he left had I arrived. Yeah, sure. It's time dan keyin qaysi zamon keladi? It's time ega kelsa, egadan keyingi keladigan fe'l qanaqa bo'lishi kerak edi? It's time ega keyingi fe'l. It's time somebody fe'l ikki kelardi. It's time we went home. Good job. The more you think, confused you become. Demak, bu yerda to'g'ri variant the more confused. The more. Endi boryapti ovozim. Xo'p, ras. Yazida shu mikrofonim almashtirmasam bo'lmaydigan bo'lib qopti. Xo'p, yaxshi. Ketdik. Despite month of intensive preparation and significant pressure, he finally succeeded in shu uchun o'qibman butun gapni. Demak, javob. Olib ketaversak ham bo'lar ekan. Xo'p. Fascinationmi yoki fascinationmi? Shohrux? Fascination. Tushunmadim. Fascination. Fascinationmi yoki fascinationmi? Fascination. Hammaga shunaqami? Ha, fascination. Yaxshi, fascination. Ikkita javobim bor. Fascinationning predlogi nima bo'ladi? Ot bilan predlog ishlayapti. Endi bu yerda various ga qaraymiz. In various, on various, at various, for various. Qaysi bo'ladi? For to'g'ri Qaysi? keladi. On bo'lmaydimi? Fascination on.
ovozim boryaptimi? Ha, ustoz. Aytinglar. For bo'ladimi, ustoz? Chunki fascination o'sha qiziqish nimagadir o'shani ifodalash uchun for qo'llaniladi-da, for predlogi. Kimga for, kimga on, kimga in. Hamma xohlagan variantini olaversa. Predloglar orasidan bitta Menga nima deysiz? for bo'ladi. Menga for variant. Yaxshi. To'g'ri variant for. Xo'p. To'xtab turing hozir. Endi-chi, boryaptimi ovoz? Ras. Despite having no formal training in statistics, he turned out to be surprisingly good at. Ajab good at bilasizmi? She has always been deeply committed. Commit. To. Nima bo'ladi? Commit to improving bo'ladimi? Commit to improve. Bu bo'ladi. Commit. Bermabdimi? Comments. Qoyil. Commit to suicide. O'z joniga Oh, this qasd is- qilmoq bor edi. Commit to suicide. Commit to suicide. Ha, o'z joniga qasd qilmoq bor-ku. Qaranglar, commit holati bo'yicha agar to olinadigan bo'lsa, bu taraf improving turibdi-yu, unga nega e'tibor bermayapsizlar? Commit. Kimga in? Birorta odam in oladimi? Hech kim olmadi. Haqiqatdan to'yidi. Lekin уже chalg'imaydigan darajaga yetibsizlar-da, sizlar. Qoyil. Rivojlanyapti. Bejob. After several years of dedicated practice and continuous feedback from experts, she has become highly skilled. Skilldan keyin nima bo'ladi endi? Skilled. Et yokida in. Qaysi biri sizga yordam? Skilldan keyin et yokida in. Et yo Et bo'ladi. Xo'p, In endi emas. bu yerda farq bor. Tushuntirib keting desangiz aytaman. Biror bir ish harakatni qilishingiz, ya'ni action bo'lsa, masalan, pishirish, mashina tuzatish, bu yerda nima deyapti? Manage, boshqarish deyapti. O'zingizni holatingizda ha, shu narsa bo'ladigan bo'lsa, at keladi. In keladigan bo'lsa, nima bo'ladi unda? In keladigan bo'lsa, unda ot bo'ladi. Oddiymikan? Skill in noun, skill at verb. Ya'ni qilish fe'lda otlashi holatida at bo'ladi. Masalan, I am skilled at educating. Masalan, men o'qitishda yaxshi bo'lsam, ya'ni o'sha qobiliyatli bo'lsam, I'm skilled at educating yoki teaching. Endi men o'qitishda yaxshi bo'lsam, mana shu narsani I'm skilled in education beraman. Tushuntira oldimmi? Education, ta'limda. Shunda biror Angla bir oldingizmi? so'rayapsizmi, domla? Ha, ot bilan kelsa in bo'ladi, fe'l bilan kelsa at bo'ladi. Ha.
Bu yerda Yo'q, managing bo'lganligi uchun bu yerda nima bo'ladi? At bo'ladi. fe'l bo'lgan uchun. Eslaringizdan chiqmasin. Erta kerak bo'ladi speakingda ham, writingda ham. 18. She has good knowledge. Knowledge sanalmaganligi uchun of international law. Xalqaro nima deyapti? International law deganda xalqaro nima? Huquqda. Huquqning Huquq. bilimi yaxshi unda. Demak, bu yerda hech narsa qo'ymaymizmi? Akida the qo'yamizmi? Qo'yilmasa kerak. O'ylab qo'yinglar. Nega qo'ymaymiz? Qo'yilmaydi, bitta bilim bo'lmaydi. Xo'p, en chiqib ketadi. En chiqib ketadi. Bilim sanalmaganligi uchun. The yokida qo'ymaymiz. Qo'ymaymiz. Qo'yilmaydi. Qo'ymaymizmi? Ovozlaringiz menga kelmay qolyapti. Qo'yamizmi, qo'ymaymizmi? Qo'ymaymiz ustoz. Javob. Qo'yilmaydi Xo'p, nima uchun qo'yilmaydi? chunki mos emas-ku. She has the good bo'lmaydi bu. Ana en vashi mos kelmaydi. O'shida O'sha Xo'p, demak, artikl o'zidan avval olmaydigan otlar, bilim, tajriba, maslahat, ish, hokazo. Bularni uncountable nouns deymiz ingliz tilida, ya'ni sanalmaydigan otlar. Shunday otlar oldidan artikl ishlatilmaydi. Lekin bu yerda biz ishlatamiz. Nima uchun ishlatamiz? Chunki bu yerda a good knowledge of deyapti. Ya'ni good knowledge chiziqcha qo'ymabdi-da. Good knowledge degani yaxshi bilimli ma'nosida. Tushunasizmi? Well educated, yana well schooled, ya'ni well deydi, taught deydi. Well bilan birgalikda keladigan sifat yasovchi nima bor? Birikmalar bor. Xuddi shunaqa a good knowledge of degan birikma bor. O'shaning uchun bekka qo'yamiz artikl. Oldin qaradimda artikl qo'ysak, qo'ymasak, bu she has deyapti. Bitta odamga qaratib qo'yilyapti. Lekin umuman to'g'ri kelmaydi-da. Вообще artikl qo'ymasak to'g'ri kelmaydi. The qo'yadigan bo'lsak, international law deyapti, xalqaro nima? Law, huquq yoki qonun. Lekin aynan qanaqa qonunligini aytilmayapti. Aniq emas-da bu yerda. Xalqaro qonun degan narsaga the ola olmaymiz biz. Endi en holati umuman tushmaydi. Eni oladigan bo'lsak, bu yerda o'shandan keyin miyaga kelyapti. O'sha a good knowledge of degan narsa borda. I am a good knowledge of deb turib birorta narsani sohani aytsangiz, men o'sha sohani bilim egasiman, ya'ni o'sha sohada bilimli odamman degan bo'lasiz. I am a good knowledge of English language desangiz, men ingliz tilidagi nima bo'lasiz? I am devorman, uzr. I have bo'ladi. I have a good knowledge of English language. Sizga birikma bo'lsin bu narsa. Juda chiroyli struktura. Phrase da bu bitta ajralmaydigan phrase. A good knowledge of something. Knowledge bo'lishi mumkin yokida istalgan narsani bilim holatida buni qo'llab ketishingiz mumkin. Knowledge mi, advice mi yokida xohlagan narsa holatida bilimingiz yaxshi bo'lsa bo'ldi. Tushunasizmi? Ikkinchi holatda he is in hospital recovering from surgery. Artikl ishlatilmaydi ustoz. ishlatilmaydi. Xo'p, artikl olmaymiz, a? Yo, in a hospitalmi? Yo'q ustoz. Yo'q, qo'yilmaydi. If they earlier would have succeeded, had tried, C varianti. He writes as if he hozirgi zamon bo'lgani uchun knew, B javob. So difficult that nobody solved it. Was it? Yoki did itmi? Did it degan narsa bo'lmaydi. Was it? Sifat bilan birikadi. It's recommended that he medicine. Recommended. Take bo'ladimi?
Ustoz. Took yoki take. Qaysi biri? Nima uchun took? Tepa ham past simple'da turibdi-da. Past simple'da emas, tepa. Recommended. Present simple'da passive bo'lyapti. It's recommended. Xo'p, demak, to'g'ri variant take bo'ladi. To'g'ri. Hozirgi zamonligi uchun bu taraf take solmaydi. Boya qoida. No sooner ikkinchi gapga qarasak, realized they had forgotten. Bu taraf nima bo'ladi endi? No sooner the airport terminal after a long and exhausting journey than they immediately realized that they had forgotten their luggage. Had we arrived bo'ladi. They immediately realized it, but they had forgotten. Had we arrived. Nimaga had we arrived oldik? Qaysi variant bo'ladi? Nimaga aynan had we arrived? Inkor bo'lgani uchunmi, teacher? O'zimizda ikkita javob turibdi. Mana inversiya bo'lgan. Had we arrived? Did we arrive? O'sha birinchi qismdagi fe'lda past perfect qo'llangan-ku, o'shanga menimcha had we arrived bo'lsa kerak. Boshqasi to'g'rilarga bitta had we arrived'dan boshqa. Xo'p. Qaysi variant oldingiz? Javob. Ovozim boryaptimi? Yaxshi. Ustoz. Demak, had we arrived. Nimaga? No sooner had we arrived that bu tarafi realized it, bu tarafi had be Hop, to'xtab turing. Terminal after a long time and exhausting journey then realized. Yo'q, to'g'ri. Javob. Xo'p. Had she known about the sudden change in schedule and the potential sequences deganaki bu tarafi had we known, bu tarafi she would have done. To'xtab turing. Would have done. Would have done. Qaysi type nechi? Type 3. Type 3 ga to'g'ri kelyapti. Yaxshi, the final results were far below expectations. The team decided to review the entire oxirigacha o'qiyapman desam o'qishim kerak ekanda. Methodology and attempt the experiment once again. Xo'p, qarang. Oxirgi natijalar, ya'ni expectation deganda shu umid qilingandan ham nima bo'ldi? Uzoq bo'lganligi uchun uzoq bo'ldi. Xo'p. Shuning uchun jamoat qaror qildi. Shuning uchun deymizmi? Shunga qaramay. Xo'p, jamoat qaror qildi. Mana review qayta ko'rib chiqishga o'zlarini butun methodology va attempt the experiment once again, ya'ni eksperimentdan yana bir marta harakatini va metodikasini, butun metodikasini ko'rib chiqishga qaror qildi deyapti, qarang. Endi bu yerda shunga qaramay emas. U javob uzoq bo'lib ketdi, ya'ni umid qilingandan ham uzoq bo'lib ketdi. Shunga qaramay degan narsa bo'lmaydi-yu. To'xtab turing. However bo'lmaydimi?
However, ha. Ammo bu jamoa uni qayta ko'rib Bu yerga hover mosda og'zi to'g'ri kelmaydi bu yerga. O'sha yakuniy natijalar kutilgandan past chiqdi. Biroq o'sha jamoa butun metodikasini qayta ko'rib chiqishga va o'sha tajribani yana bir bor sinab Bo'ldi, ko'rishga bo'ldi. qaror qildi. Desa o'shanda biroq Olamiz. Ajoyib. Xo'p. He's one of those highly disciplined students who constantly under pressure, walk it. Nima bo'ladi endi boyagi qoida bo'yicha? Walk bo'ladimi? walk bo'ladi. I would rather you degandan keyin yesterday. Nima bo'ladi? Yesterday. Didn't go mi? Yoki hadn't mi? Hadn't gone. To'g'ri kelmaydimi ustoz? Would rather qoidasi bo'yicha ishlaymiz bitta. Would ratherdan keyin qanday qoida kelardi? Would rather fe'l 2 kelarmidi? Fe'l 2ni minusga o'tish qanaqa bo'ladi? Did Nimaga hadn't deyapsiz? Gulbahor? O'sha o'tmishdagi ish harakatga nisbatan afsuslanishga o'sha past perfekt zamoni qo'llaniladi. O'sha past perfekt inkor shaklida kelgani uchun hadn't gone olib qo'ymadi ustoz. Yaxshi. Demak, I would rather holati bo'yicha past perfect subjunctive ya'ni past action deb ifodalab keladi. To'g'ri? Qaror allaqachon nima qilingan? Qabul qilingan. Ya'ni kecha deganda allaqachon qabul qilingan. B variant. To'g'rimi ustoz? Aha. Would rather bo'lib turib, bu taraf fe'l 2 bo'lsa, u would rather presentga tegishlimi, pastga tegishlimi? Presentga tegishli. Ha. Shohroq presentga tegishli narsani inkorini oldik-da biz hozir siz bilan. O'shanga e'tibor bering. Scarcely the building when a sudden loud alarm forced everyone to evacuate immediately. Nima deyapti? Xo'sh. Qaysi variant? When sudden loud alarm forced deyapti. Oling forcedan keyin nima keladi? Eshitlasizlarmi? Had we left bo'ladimi ustoz? had we left. Ustoz, mikrofoningiz yopilib qoldi menimcha. Ha, tepani aytmadimmi? Tepa ovoz boryaptimi endi? Ha, ustoz. Tepa had we left bo'ladi. Uzr, yopilib qolibdi mikrofon yana. Xo'p. Ras. Ovoz boryaptimi endi? Yaxshimi? Ha, ustoz. The team, despite facing multiple technical difficulties and time constraints, still preparing the final presentation for the international conference. Demak, still degandan keyin bitta the teamga tegishli mana bu anaqa tubini. Bitta is to'g'ri tushadi. Yomon aldida odamni. Yomon amaldab qo'yadi-da. Xo'p, suggestdan nima keladi? Suggest ukun aytdim. Considerga sinonim qilib oling deganim, ing. Leaving. Only then the answer. Only then did I know bo'ladi. Xo'p.
By tomorrow I will have finished it. Hop, ketdi. The more you study, the more ketdik. She is capable of bo'ladi. Qaytyapti desa. This is book worthy reading. Yana qaytdi test. Qaytgan testlarga minut ham sarflamaymiz, sekund ham sarflamaymiz. 19. Demak, Nile or Nile is one of the longest rivers in the world. Demak, Nil bo'lgani uchun the qo'yamiz deb. Eng uzun daryo, eng uzun baland minora, eng uzun baland tog', eng uzun yoki eng kichik yoki eng katta narsaga doim the qo'yiladi inglizlar. Esingizdan chiqmasin. We need to finish solution. We need to find finish debman. Find a solution bo'ladi to this complex problem as soon as possible. Article nouns. Really have I seen bo'ladimi bu yerda? To'xtab turing. Such an innovative solution proposed in such a short time. Propose it. The solution proposed. Bo'ldi. Have I seen holati. Hop, if they more carefully would have done kelyapti, would have been to'xtab turing. Would have been done ekan. Yani passiv holati. Carefully the mistake. Boyaga qoida. Mikan if they had checked. Yo'q, had checked bo'ladi bu yerda. Bejavob bo'ladi. Hop. He talks as if he talks bo'lganligi uchun nima bo'ladi? Designed. Adopt. Under no condition access to confidential files. Under no condition. Access to confidential files. Should you love? Do you love? Allowed. Chiqib ketadi. Should you love bo'ladi. You should. Bu yerda should you love bo'ladi. Bejavob to'g'ri. It's the first time it was keldi va nihoyat mana. It was. Har doim it's kelaverdi. Mana was ham keldi. Mana was keldi, had olamiz endi. Had faced. Hop, the science is believed. Believeddan keyin nima keladi dek? Believeddan keyin to midi, ing midi? To. In bilan kelsa ing olardik. Demak to make bo'ladi. To'xtab turingda. To have made. Bo'ldi. Orqaga qarama. Only after the results were published the significance of the research. Demak we published it degandan keyin bu tarafi did people realized bo'ladi. Yoki had people realized mi? Did bo'lsa kerak ustoz. Bo'lsa kerak, ya. Lekin ana bir variantimiz yo'q, did. Nima uchun did olyapmiz? Nima uchun? Test uchun kurashish kerak, Gulbahor. Xuddi birinchi kun B1da urgan kabi. Sizami? Ustoz. Ustoz, ishlatmasam bo'lmaydi-da, dedingiz-ku. Did people realize bo'ladi. Yaraga tusyaptim endi, nima bo'lsa ham shu sizga sal urg'u bersin, motivatsiya bersin dedim-da. Xo'p. He was exhausted, he refused to give up. Demak, exhausteddan keyin u charchagan. Ya'ni refuse. Lekin but ya'ni umidini uzishdan nima qilyapti? Refuse qilyapti. The report was submitted yesterday. Demak, which wasmi? That wasmi? Which contains critical data. Yo'q, endi bu yerda which was bu kelmasa kerak o, chunki contains critical data. Ya'ni tanqidiy ma'lumotni o'z ichiga olgan deb aytib ketyapti-da bu yerda. Shunda zmi? lekin z virguldan keyin qo'lamiz dedik-ku. Which mosda virgul? Ana. Yaxshi. Qoidani qattiq ushlab qolasiz ekan, Gulbahor. Ashni ushlang oxirigacha. I would rather fe'l birda o'zi address the issue immediately. Xo'p, so complex that even experts found it difficult. So complex. Was it theory? yoki did complex bo'lgandan keyin what was the theory bo'ladi.
Had we known about the delay way earlier, would have left. Objected to uchinchi marta kelishi. Being treated unfairly. Not only the instructions, but he also ignored warnings. Not only had he misunderstood. To'g'rimi? Nimaga endi o'qilyapsiz? By the time the meeting started, they gap boshlangunga qadar deyapti. Boshlangunga qadar ular yetib borgan bo'lishi kerak. Ya'ni barcha dokumentlar yig'ib bo'lgan edi. Had prepared bo'ladi C variant. Xo'p, it's essential that every detail checked carefully. Be checked carefully. Xo'p, 19. The more experience you gain, the more, ya'ni the more. He is accustomed to dan keyin ing oladi. Fe'l walking under pressure. Accustomed to ham keldi va nihoyat. Va oxirgi bugungi test varianti. She plays piano. Piano musiqa asboblaridan avval nima keladi? Keladi. Musiqa asboblaridan avval the article keladi. Play the piano. Aniqda keladimi? Ha. Ishonaman. Nima deysiz? 100% ishonaman shunga. Javob. Shahar. Aha. To'g'rimi? Hech narsaga ishonmasam shunga ishonaman nima deysiz? To'g'ri. Musiqa asboblaridan keyin guitar, piano. She has been learning Spanish. Ispanchani o'rganyapti bo'lgandan keyin for over 5 years. Bu yerda hech narsa olinmaydi. Ispancha deyapti. Aha. Agar ispan odami bo'lganda qo'yilishi mumkin edi. Ha, ispan. Nimasidir bo'lganda. Xo'p, never such dedication among the students. Never. Have I observed yokida did I observe me? Did I observe me? Studentlar orasida dedication nima? Dedication. O'shanaqa fidoyilikmi, shunaqa narsa. So'zbo'ylik 0. Sodiqlik. Ha, sodiqlik. Bo'laveradi, fidoyilik ham bo'laveradi. Demak, studentlar orasida bunday sodig'ini ko'rmaganmanmi yoki ko'rmadimmi? Have I observed bo'ladi. Ko'rmaganman bo'ladimi? B javob. Hozirgi natijani beryapti-da bu yerda. Xo'p, if she more time she would complete task had bo'ladimi? Topic. Yaxshi. He behaves as though he behaves bo'lgandan keyin o'tgan holat bo'yicha he were holatini olamiz. Xo'p, so convincing that nobody questioned it. Was his argument? Did his argument? Demak, convincing bo'lgandan keyin sifat was his argument bo'ladi. No sooner the announcement than chaos broke out. Demak, bu yerda no sooner chaos broke out deganda o'tgan zamon kelgani uchun bu tarafi had they made bo'ladi. Xo'p, had she taken the advice, she mistake. Agar olganda would have avoided the C javob. The plan failed. They did. Miya uspet qilyaptimi? They did not lose hope. Umidni demak, the plan failed. Reja amalga oshmadi deyapti bu yerda. Shunga qaramasdan ular umidini yo'qotmagan edi. However bo'ladi. To'xtab turing. However yoki although-mi? bo'ladi, shunga qaramasdan. However bo'ladi. He is one of those. Yo'q, qarang, although dan keyin gap although ga qaramay. Ular umidini yo'qotmasligiga qaramay reja bekor qilindi degan narsa bo'lmaydi-yu. G'alati bo'lib qoladi-yu. Reja o'xshamadi, bekor bo'ldi. Shunga qaramasa ular umidini yo'qotmagan edi. He is one of those researchers who degandan keyin produce bo'ladi.
I would rather you o'tgan zamonga truth yesterday bo'lgandan keyin bu yog'i had bo'lish kerak. Had hidden. Hadn't hidden. Ha? Hadn't hidden. Yaxshi, B javob. Xo'p, the committee reviewing the proposal. Committeedan keyin Is demak bilan Are. nega A? A'ni nimaga A oldik? Aytib qo'ying. Bularga bir o'zingiz. Ha, adashdim, is ekan. Izmikan aniq? Ha, Men hayron bo'layotibman nimaga A oldi ekan deb. agar Hayratda qimtis qolaman bo'lganda man. qo'yardi. Shunga Postponedan keyin nima keladi? Postpone. Rukuni ko'rdik. ing. She postponed the issue until all the necessary data had been carefully reviewed and verified. Verify degani nima qilish? Aniqlash bir narsani to'g'rilash. Xo'p, discussing. He resisted. Endi bu resist nima bo'lar ekan? Bizga ko'rsatmoqmi? ing bo'lsa kerak ustoz. Resist. Taxminingiz o'xshaydimi yo'qmi hozir bilamiz. ing ekan. Menimcha to'g'risi Resist. Taking. Xo'p, only after careful analysis the correct conclusion. Did we reached me? Had we reached me? Did we reach bilan? Did we reached? By next month they will have completed bo'ladi. More bo'ladi. She is capable of bo'ladi. 3-marta qaytishi. I went back to shop a week later and the cost value cash price had gone up. 50% ga narx oshdimi? Value cost yoki cash price. Price ustoz. bo'lmaydimi? Mana shu yerda mantiq degan, mantiq o'tda keladi. Mantiq. Cost o'sha xarajat ustoz. Cost ham narx, cost narx, value qadr qiymat, cash pul, price narx. Bular bir-biridan farqi bor lekin. Agar hozir men sizga har bittasini объяснение qilib beradigan bo'lsam, aniqlash kerak. Siz nafaqat testda balki writingda, speakingda ham hammasini bilasiz. Bu yerda price bo'ladi. Price bo'ladi. Cost sarflangan mahsulot yoki bir narsa uchun sarflangan narsani miqdoriga nisbatan aytiladi. Tushunasizmi? Cost. To'langan narsa. Tushuntira oldimmi? Sotib oluvchi tomonidan to'langan narsaga cost holati bo'ladi. Bu yerda hozir chegirma haqida, ya'ni foiz o'sish haqida gap ketyapti-yu. Value nima? Value. Qadr qiymati. Qiymat holati. Endi bu to'g'risi shop degan joyda value kelmaydi. Bu odamning qiymati bo'ladi value'da. Biror bir gap qiymati bo'ladi. Tushunasizmi? Bu narx qiymatiga nisbatan value uncha kelmaydi. Xo'p, cash nima? Cash bu вообще to'g'ri kelmaydigan narsa. Pul. Cash pul. Naqd puli. Aha. Demak, bu yerda faqat to'g'ri keladigan variant price. Xo'p, decided to continue working on project. Demak, u loyihasi ustida ishlash davom etishga qaror qildi. Endi oldi bo'lsa kerak. Chunki was extremely exhausted, juda charchaganiga qaramasdan ajoyib bo'lar ekan. Va biz testni holatini tugatdik. Ikkinchi sinov necha minutda tugatganimizni ko'ramiz. Zapisga qaraychi. Yo'q, 50 minutda tugatibmiz. Dar tugatdikmi deb o'ylabman. 30 minutda tugatishimiz kerak o'zi. Yo'q, 30 minut emas, 18 ta testni 18 minutda tugatib bo'lishimiz kerak. Nimaga unaqa qolib ketyapmiz? Aytgandek, 18 ta test ishlamayapmiz-ku. Men yana qarang. Charchagan chetdan ma'lumda, hozir 18 tadan 5 ta bo'lsa 90 ta test. 90 ta testga 50 minut sarflayapmiz. Yana nima deysiz? bitta qo'shaylik. Miya tugadi lekin. Miya tugadi-da. Kimdirlar uxlab qoldi. Hamma